Qiyomat kunida xotining qo'lingdan ushlab, "Ey Robbim, mana bu erkak yillarcha meni na xotin qildi, na meni ozod qildi. Baxtli bo'lishimga yo'l qo'ymadi. O'z holimga talog'imni bermasdan boylab yurdi" desa, qaysi amaling bilan javob berasan? Qaysi amaling bilan Allohning oldida javob berasan? Xotini bilan yo yaxshi yashamaydi, yo uning talog'ini bermaydigan, qochib yuradigan erkaklarga nasihat qilmoqchiman. Alloh uchun eshiting. Sizni foydangiz uchun gapiryapman. Yo sen uni xotin qilmayapsan, yoki sen uni ozod qilmayapsan. Bu erkaklik emas bu. Bu zulm, birodar. Zulm. Alloh taolo zulmni harom qilgan. O'ziga va bandalarning orasida ham zulm qilishlikni harom qilgan. Sen duosi qabul bo'ladigan mazlumaning ko'z yoshiga kuniga qolyapsan. Kuniga ko'z yoshiga qolib yashayapsan. Yashaysanmi? Ayoling bilan yaxshilik bilan yasha. Yashamaysanmi? Unda u bilan yaxshilik bilan ajrash. Alloh taolo Baqara surasining 29 229-oyatida aytadi. O'qi shu oyatni. Qara, Qur'onda Alloh taolo aytadi: "At-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan." Yashaysanmi? Yaxshilik bilan yashagin. Qo'yib yuborasanmi? Yaxshilik bilan uni ozod qilib qo'yib yuborgin. Bo'ldi, boshqa yo'l yo'q. Uchinchi yo'l yo'q. Uni osib qo'yishlik, boylab qo'yishlik, yo'lini to'sib qo'yishlik yo'q. Bunday qilishlik gunoh bu. Alloh taoloning oldida javob beradi. Talog'ini bermasdan sudrab yurayotgan erkaklar. Erkak degan qaror qabul qiladi. Senchi? Sen na uni baxtli qila olyapsan yashab, na uni ozod qilib yubormayapsan. Talog'ini bermay qochib yuribsan. Bu qo'rqoqlik bu. Ayol kishining taqdiri bilan o'ynashlik mardlik emas, birodar. Mazlum bilan Alloh taoloning oldida parda yo'q. Sen unga zulm beryapsan, yo'lini to'syapsan. Yo yashamayapsan, yo talog'ini bermay boylab yuribsan. Bu zulm. Mazlumning duosi qabul. Har kuni qabul. Ko'zidan to'kilayotgan yosh bu duo bo'lib ko'tarilyapti. Shuni yaxshilab eslagin. Yashasang yaxshi yasha yoki yaxshilik bilan qo'yib yuborgin.